3 yashik aroq. Aka, 3 yashik kamlik qilarmikin? 4 yashik bo'la qolsin. Sazangiz o'lmasin. 4 yashik bo'lsa bo'pti-da. Xo'sh, o'shancha vino. Ha. 15 ta шампанский. Qizlar ichadi buni. Xo'p, 100 ta минеральный suv. Piva-chi, piva. Piva ham bo'lishi kerak. Boringki, uka, sazangiz o'lmasin. Pivo bo'lsa 6 yashik bo'pti-da. Endi to'y kuni ketmasa, bosh og'rig'iga ertasiga ichib yuborishadi-da. Zarari yo'q, zarari yo'q. Ha. Xo'sh, bir yashik shokolad. Ha. Qoraqum. Nukki atnimi degani bo'lar ekan. Ha, endi buni o'zlaring bilasizlar. Bu ham bo'lsa yomon bo'lmasida. Bir yashik простой konfet. 1 tonna ko'mir. 1 tonna saksovul. Bir qog'oz qopda makaron. Mak Makaron, makaron. Ha, 2 qop sabzi.